Xo'sh, Okan Pro Max do'konimizda faqat iPhone telefonlar emas, Samsung telefonlari ham bor. Mana shu suv опасный bor. Bir kun yeydi mana shu suv mani. Mana shu o'zi mana shu deyman, точка mana reklama qiladigan. Xo'p, pastda Bodomzor metro, mana shu videoni o'zidan ko'rib manzilni tushunib olsangiz bo'ladi. Mana shunaqa ko'p-ko'p video qo'yib turaman, chunki mana bu yozuv yo'q hozir. Mana bunaqa yozuvlar. Endi bu yozuvni qachonki qo'yamiz bir kun kelib. Bodomzor metro, qisqasi Yunusobod yo'li, телебашня. Shunda orqaga разворот qilasiz, bu yerda парковка bor, mashinani olib kirasiz va Pro Max do'konimizga tashrif buyurasiz. Xo'p, bizani magazinga kelsangiz, hamma telefonlarimiz hujjatli bo'ladi. iPhone telefonlarimizga kafolat beriladi, 50 kun garantiyasi bor. Hamma telefonlarimiz коробка dokumentli, без коробка telefon sotmaymiz. Hamma iPhonelarimizni коробка si bor. 50 kun garantiya, ochilgan, alishgan, singan, chiqqan narsalar sotilmaydi. Pro Maxga kelasizlar, faqat iPhone emas, Samsung telefonlar ham bor. Narxlarni do'da narxlarda qilib beramiz. Xohlasangiz 3 oyga, xohlasangiz 6 oyga, xohlasangiz 9 oyga olsangiz bo'ladi. Boshqa do'konlar bilan bemalol solishtirib kelavering, bizada narxlar arzon, Naziya savdoga.